Assalomu alaykum aziz do'stlar. Siz ATH UZ kanaldasiz. Sizlar bilan men Shahzodbek. Bugungi video darsimizda videoga, ya'ni kadrga rang berish, rangni o'zgartirishni o'rganamiz. Yana bir ekta do'stlarim rang borasida video qiling degan edi. Shuning uchun shu mavzuga qo'l urdim. Agar video mavzusi yoqqan bo'lsa, like bosib qo'yamiz. Kanalimizga obuna bo'ling, ya'ni podpisatsiya tugmasini bosib qo'ying. Savollaringiz bo'lsa, kommentda qoldirishingiz mumkin. Videoni o'tkazmasdan ko'rishga harakat qiling, men chunki videoni o'rta-o'rtalarida kerakli ma'lumotlarni aytib o'taman. Bo'lsam darsimizni boshlaymiz. Premiere dasturida Lumetri Color o'ynasi bor. Biz bilamiz, bunda ranglarni o'zgartirsa bo'ladi. Ushbu oynada ham rang borasida professional darajada ishlasangiz bo'ladi. Agar o'rganib olsangiz, agar o'zgartirish kiritsak bo'ladi. Ko'rmasam, ranglarga rang qo'shish, olib tashlash va shunga o'xshash. Keling, agar mana shu videoga rang bermoqchi bo'lsangiz, agar bitta videoga rang berishni xohlasangiz, ya'ni bermoqchi bo'lsangiz, shunchaki videoni o'zini tanlaysiz. Agar official videoga rang bermoqchi bo'lsangiz, agar Next qilamizda OK tugmasini bosib bitta tanlab rang bersangiz ham bo'ladi. Yoki bo'lmasa yana ikkinchi yo'li project bo'limiga o'tasiz, bu yerdan adjustment layer yaratasiz, mana bu OK tugmasini bosamiz va buni videoni ustidan tashlaysizda qayergacha kerak bo'lsa shu yergacha tortasiz. Mana hozir men sizlarga bitta ko'rsataman. Keling, mana shu videoga rang beramiz. Videoni tanlaymiz, Lumetri Color oynasiga o'tamiz. Birinchi bas correction. Bunda ozgina sariq rang qo'shamiz. Mana bunga tegishmiz. Yorug'lik ozgina ko'taramiz. 1% contrast beramiz, 30%. Hal bundan tushiramiz. Buni ham 30%. Shadow qo'shamiz o'zgina. Yo'q, minusga. Keling, buni 25% qilamiz. Ozgina white, ya'ni ko'taramiz, black tushiramiz o'zgina. Rangni xohlasangiz ko'tarsangiz bo'ladi, xohlasangiz tushirsangiz. Endi u o'zingizning nimangizga bog'liq. Bunda biz misol uchun keling 120% qilamiz buni. Keyin bizga kerakli bo'ladigan yana bittasi, buni yopamiz endi, bas correction yopamiz hozircha. Covers kerak bo'ladi, buni ustiga bir marta belgilaysizda. Mana shu tarzda oyna hosil bo'ladi, bu yerdan ochsangiz bo'ladi keyingi oynalarni. Agar sizda aylana shaklda ham bo'lishi mumkin, sababi ushbu dastur yuqorida e'tiboringiz qarasangiz, agar Adobe Premiere Pro 2020-yilgi dastur, mana shu yilgi dastur. Biziki 2018 bo'ladigan bo'lsa, agar aylana shaklda bo'ladi, ya'ni mana bu tizim bizda to'rtburchak, sizda esa aylana shakl. 2017, 2016, 2018 manimcha shu nimada. 2019-20 esa mana bu tarzda ranglash tizimi o'zgartirish kiritilgan, ya'ni keling bu yerdan rangni o'zgartirmoqchi bo'lsak, misol uchun 10%ga, yo'q, uzun 50% qilamiz ekranimizda. Yashil rangni o'zgartirmoqchi bo'lsak, pipetkani tanlaymiz. Yashil rangni ustiga bir marta bosamiz. Keyin chegara belgilaymiz. Misol uchun ko'k rangga chiqdi, chegara qo'yamiz. I sariq rangga qo'yilgan uchun, yo'q, qo'yilmagan bo'lsa qo'yasiz. Boshqa ranglar o'zgartirilmasligi uchun. Keling, bu yerdan rangni tushiramiz buni. Mana bunday ko'rinamiz, ozgina ishlatamiz. Mana endi buni ekranni asl holatiga qaytaramiz. Yana pipetkamiz bilan odamni tanasidagi rangni ozgina ko'taramiz.
tabirden maç tarzda kötersiz bo'ladi. Ko'p işletiş tavsiye vermiyor. Oz ozdan işletsiz vücut normal. Sonchani 2 marta bo'lsa degan bo'lsangiz agar rang boyagi asl holatiga qaytadi, ya'ni asl nastroykasiga, shuning uchun 2 marta bo'lish tavsiya berilgan. Bu yerda rang o'zgartirish kiritsa bo'ladi. Misol uchun faqatgina yashil rang bo'ladigan bo'lsa, shu yashil rang tanlaysiz, chegarani o'rnatasiz. Qayergacha kerak bo'lsa agar. Endi uchiramiz misol uchun. Mana. Yo'qsa ko'tarsak boshqa xil rang bo'lishi mumkinmi? Qanchalik darajada foydalanish endi o'zingizga bog'liq bo'ladi. Ma'qul bo'lmadi bunga. Keyingisi yorug'lik ko'tarsiz bo'ladi. Ranglarni yorug'ligini. Bu boshqa xil versiyasi, bu rang berish ekan. Hozirda rang beramiz. Ko'p emas. Pastga tushamizda video atrofini qora rangda belgilaymiz. Ya'ni mana bu shaklda. Endi asl holati bilan ko'rishingiz mumkin buni. Solishtirib ko'rsataman sizga. Mana bu asl holati, bu rangdan keyingi holat. Mana ko'rib turganingizdek, anchagina o'zgarish bor. Hozir crop bilan ham sizga ko'rsatishim mumkin. Endi keling mana shu narsani, ya'ni rangni boshqa xil qilib beramiz. Hozir biz chorni rangda, chorni ranglardan foydalanib rang berdik. Hozir udalet qilamiz buni. Endi boshqa xil rang beramiz. Dimitri color oynasi, bas correction. Yorug'lik tushiramiz. Rang ko'paytiramiz bu yerda. Kurvesga tushamiz. Yashil rangni o'zimizdan foydalanamiz. Chegarani o'rnatamiz. Yo'q, bu bizga kerak emas. Ha, bizga mana bu narsa kerak bo'ladi. Chegarani o'rnatamiz. Ko'taramiz. Ko'p emas. Bizga ko'payib ketdi bu. Belgilaymiz, mana yashil rang qolib ketyapti bu yerda. Shu tarzda. Mana. Endi pastga tushamiz, ozgina yorug'lik ko'taramiz. Yo'q bo'lsa tushursak ham bo'ladi. Mana bu yerda. Bu rangni ko'tarish, ya'ni balans ko'tarsak bo'ladi bu yerda. Ko'p bermaymiz, bu bizga ko'p kerak emas. Endi keling, misol uchun odam tanasini o'zgartiramiz. Bu yerdan pipetkani olamizda shu tanani o'zgartirmoqda bo'lsamiz. Bu
Misol uchun odam rangini e'tibor beradigan bo'lsak, o'zgartirish kiritsa bo'ladi bu yerda ham. Yo'q. Bunga tegishimiz bu o'z holatim yo'q. Rang buzib qo'yishimiz mumkin. Bas correction o'tamiz. Yo'q, kreativ. Keyingisi color wheels'dan ham foydalansak bo'ladi. Sol uchun keling. Yo'q, ko'p emas. Oz. Ko'paytiramiz. Bunda ham video atrofini ozgina qoraytiramiz. Manimcha o'xshadi. Mana ko'rib turganingizdek, mana shu tarzda ham ranglasak bo'ladi. O'zingizning ijodingizga bog'liq endi qanaqa rang berish. Ya'ni kadrdan kelib chiqib ranglashimiz kerak bo'ladi. Mavzu masalan to'y borasida bo'lsa, ko'proq romantikni ranglab berishimiz kerak bo'ladi. Endi mana o'zgartirishni, ya'ni mana ko'rishingiz mumkin bemalol. Mana bu kadrimiz asl kadr. Bu rangdan keyingi kadr. Buni ham o'zim sizlarga yana ko'rsataman. Buni ham olib qo'yamiz, bizga kerak emas bu ham. Bunday tashlaymiz. Endi yana bitta narsa. Misol uchun keling, mana shu kadrimizda kelin domodni yuzi, agar yarki bo'lib ketadi, kelin kuyovni yuzi agar yarki bo'lib ketadigan bo'lsa, adelni bo'lib ishlasak ham bo'ladi. Mana kadrni ikkita qilasiz, opacitydan buni belgilaysizda, ya'ni kelin domod o'zini, kelin kuyovimizni mana shu tarzda belgilaysizda. Misol uchun geometric color o'ynadi, bas correction mana shu tarzda qoraytirsak ham bo'ladi, yarqilashtirsak. Bu boyagi off top, ya'ni quyosh nuri tekkan joy bilan soyada ishlasangiz, agar tashqarida garden mana shunaqa tabiat qo'ynida ishlasangiz, arqa fon misol uchun off top tekkan joy, ya'ni quyosh nuri tekkan joy yarqi bo'lib ketadida, kelin domodimizda soyaga, ya'ni quyosh nuri tegmagan joyda syomka qiladigan bo'lsak, ozgina qoraroq, ya'ni yarqki bo'lmasligi mumkin. Shuning uchun mana shunaqa tarzda ham ishlasangiz bo'ladi. Ya'ni agar buni o'chirib tashlayman, bu aytib o'tdim. Endi lutla bilan foydalanamiz ishlashda. Kadrni belgilaymiz. Bu yerda input lut bor, ya'ni lut qo'shishimiz mumkin. Premiere dasturining o'zining lutlari ham bor. Bu ko'p bizga sifatli emas bu lutlar. Browser ustiga bir marta bosamiz. Kompyuter diskiga qanday yerda o'sha lut bo'lsa, agar o'shani tanlashingiz mumkin. Men o'zi tayyor kerak lutlardan bir 5-6 top qo'yman. Aranj lutimiz beramiz. Belgilaymiz aktivit tugmasi. Mana bu tarzda bo'ladi ushbu lut. Bunga ham o'zgartirish kiritsa bo'ladi. Misol uchun rangini ko'tarishimiz mumkin. Yarqligini, kontrast. Kurvesdan foydalanamiz bunda ham. Mana shu tarzda ham ranglasangiz bo'ladi, ya'ni lutlardan foydalansangiz bo'ladi. Lutni o'zini rangi yaxshi. Keyingi kadrimiz. Keling, avtomobil, ya'ni kortejda ranglashni o'rganamiz. Bunda
o'sha avtomobil videoni tanlaysiz. Uni rangni ozgina ko'taramiz. Boyagi ranglashdan oldin syomka qiladigan vaqtingizda fotoapparatda standart rejim bor. Ya'ni boyagi operatorga ham bog'liq qanaqa rangni olib kelishi. Agar bizda rangsiz holatda olib kelsa, agar Premiere dasturida ranglasak, siz aytgan natijadagi rangni berishi mumkin. Bu yerda agar rangli qilib, ya'ni fotoapparat o'zidan rangli kadr olib keladigan bo'lsa, agar rangni o'zgartirsak, agar ko'p o'xshamasligi mumkin. Shuning uchun fotoapparatda standart rejim bor, o'sha rejimga olib, ya'ni roliklarda rang beradigan joylarda o'sha standart rejimda olib kelsangiz, agar keyin Premiere dasturda ranglasak bo'ladi. Keling, agar mana shu narsani ranglamoqchi bo'lsak, bu yerdan rangni ko'taramiz 50%, 150%ga. Kurvesga tushamiz. Yo'q bo'lmasa, mana bundan ham foydalansangiz bo'ladi. Kurvesda emas. HCL. Bunda ham xuddi shunday. Masalan, rangni belgilaysiz. Yashil rang bo'ladigan bo'lsa, agar mana bu yerdan ko'rishimiz mumkin. O'zi yashil rang ko'p o'zgarmaydi bizda. Nastroykani to'g'ri berasiz. Rang qo'shamiz. Ya'ni o'zgarish kerak bo'lgan ranglar. Mana endi o'zgartirish kirsa bo'ladi. Keling, chorni rang olsak bo'ladi. Mana bunday tarzda. Chorni qildik, mana bu yerda o'zi yashil rangni qo'yib ketdik. Mana plus pipetga dabavka qilamiz ranglarni. Mana shunday nimada ham ishlasa bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, motion ranglar o'z holatda turibdi, i rang boshqa. Yashil ranglar o'zgardi. Yashilni joyiga sizda boshqa xil rang bo'lishi ham mumkin. Bu faqatgina yashil rang emas. Color base ko'tamiz bu yerdan. Rejimni ko'rib o'zgartirsangiz bo'ladi. O'zingizni aniq xohlagan va qo'ying. Keyin bas correction. Bunda ham yorug'lik ko'taramiz, nastroyka chiqamiz. Mana ko'rib turganingizdek, buni ham maqsad solishtirib ko'rsataman. Effect control. Mana bu asl kadr. Bu rangdan keyingiz. Crop qo'shsak ham bo'ladi, crop qo'shsak ham effekt beramiz bunda. Kartezda 12% crop berishingizni so'rab aytib qolaman, ya'ni maslahat beraman. Yo'q, 10%. Ko'p kishi 15, 16, 14 beradi. Bu katta naqa ekranda ko'rganingizda kadrda, ya'ni videoni bo'lib qo'ygandagida bo'lmaydi. Shuning uchun bu o'zimning fikrim, yana kimda qanday. Mana shu tarzda rang bersa bo'ladi. Endi keling, mana bu narsaga, ushbu videomizga rang beramiz. Bunda ham Lumetri Color. Ozgina sariq qo'shamiz. Rangsiz holatga beramiz, kontrast. Black ozgina rangni tushirdik bu yerdan. Endi color version o'zgartirish kiritamiz.
kuru eskafdan faydalanırız bunu daha. Belirliyoruz. Fakat yine uçlar aynı ürünü özlertmemiz. Yok, bunda o zaman tanesi falan özgürlük yaptı. Köprüne bakmayız. Şimdi ok rayını özgürtürmek istiyorsak, ok rayın asılsan sarıktayken çorunu koyalımız bunu. Ok rayını. Pipetka yordamda rayını tanıyoruz. Endi custom rangni o'zgartirsak, custom rangni o'zini belgilaymiz. Ko'k rangni o'tamiz. Bunda ham chorni qo'ysak bo'ladi. Yo'q, chorni emas. O'zini ko'taramiz buni. Tepaga chiqamiz. Oq rangni o'zini chorni qo'yamiz. Ya'ni rangs holat. Endi custom ham. Okranda köp bilinmeydi, agar o'z kostyumdan bilib olishingiz mumkin rangsiz nima kelish uchun. Endi daraxtlar rangini o'zgartiramiz, hozir bu yerda archa rangini. Buning uchun pipetka kerak bo'ladi, o'sha pipetka yordamida rangni belgilaymiz va o'zgartirish kiritamiz. Bunga ham bitta crop tashlaymiz. 10% qilamiz buni. Mana ko'rib turganingizdek, rang orasida ham anchagina ma'lumotga ega bo'ldingiz degan umiddaman. Endi buni asl kadr bilan hozirgi rangdan keyingi kadrni ham ko'rsataman. Bitta kopiya ko'chiramiz. Birinchi kopiyamizni Dimitri Color'da o'p tashlaymiz. Mana do'stlar. Mana bu rangdan keyingi nima? Bu asıl kadr görüşürüz mümkün. Mana shu tarzda ishlaymiz. Agar videodan biron narsani o'rgangan bo'lsangiz, videoga like bosib qo'yamiz do'stlar. Savollaringiz bo'lsa kommentda qoldirishingiz mümkün. Bizda buguncha shular edi. Keyingi darslarda görüşkünce hayır, salomat bo'ling.